Sardor degan birodarimiz musulmon kishini qo'lidan, tilidan boshqalar salomat bo'ladi. Shu hadisni voqeligini tushuntirib bering. Ya'ni mo'min odam bitta narsani tushunsa, bismillah. Har bitta ishni, har bitta mas'uliyatni o'ziga yarasha so'raladigan shartlari bo'ladi. Musulmon odam qanaqa odam desa, bu faqatgina mana shart umumiy musulmonlikning sharti emas, lekin shartlaridan bittasi. Ya'ni musulmonda juda ham ko'p musulmonlik shartlari bo'ladi. Ya'ni uni musulmonligini ko'rsatib turadigan. Chunki boshqa hadislarda, boshqa o'rinlarda kelgan, ya'ni o'z o'rnlarida har bittasi. Mana shu hadisda kelgan joyi qo'lidan, tilidan boshqa musulmonlar omonda bo'lgan odam. Ya'ni bu nima degani desa, bir musulmon ikkinchi musulmonga omonlik bermasligi, ya'ni tinchlik, xotirjamlik bermasdan unga yo tili bilan yo qo'li bilan ozor berishligi mumkin. Shunaqa qilsa nima bo'ladi? Kofir bo'ladimi, musulmon emas bo'ladimi desa, yo'q, musulmon bo'ladi, lekin musulmonligida haqqini ado qilmayotgan gunohkor odam bo'ladi. Musulmonlikka teskari ish qilyapti. Bu uni dindan chiqarib yormaydi, lekin gunohkor qilib haqiqiy chiroyli musulmon bo'lishiga to'sqinlik qiladi mana shu ishlar. Shuning uchun chiroyli bir mo'min bo'laman desa, islomning yo'lidan ko'rsatganday yuraman desa, boshqa musulmonlarga tilidan ham, qo'lidan ham ozor bermasin. Tili bilan qo'lidan ozor berishlikni agar qisqaroq qilib sharhlasak, endi qo'li bilan menimcha hammaga ma'lum bo'lsa kerak. Ya'ni moddiy unga bir ozor berishlik. Tili bilan qanaqa ozor beradi desa, til ofatlari juda ham ko'p. G'iybat, tuhmat, uni haqida yomon xabar tarqatish, mishmish. Shunaqangi til bilan ozor beradigan bir qancha o'rinlari bor. Hatto shu darajada islom ulamolari bu haqida to'xtalishganki, ya'ni bir musulmon haqida birovlar aytsa, gapirsa, unga bir tuhmat qilsa, boshqa qilsa, shuni bilib turib tili bilan indamasdan tursa ham bu tili bilan ozor berayotgan odam. Chunki buni himoyasiga tili bilan chiqsa, mana shuni sha'nini, obro'sini saqlab qolsa bo'lar edi. Yo bo'lmasam shunga ma'qul bo'lib, ha, o'zi rostdan ham bu odam juda haddidan oshdida deb qo'ysa, boshqalar yomonlayotganda ularga haligi yomonlashiga qo'shib, bu ham o'zidan kelib chiqib bir yomonligini aytib emas, hatto shularning gapini tasdiqlaydigan, ma'qullaydigan ohangda aytishligi ham musulmonga tilidan boshqa bir musulmonga ozor berish hisoblanadi. Shu yerda ba'zi yana bir narsalarga to'xtalib ketib qolish kerak, chunki hamma qirrasini tushunib olsa musulmon odam bir masalada haligi ikkilanib qolmaydi keyin. Masalan, bir odamni guvohlikka chaqiriladi. Guvohlik ber bu haqida deydi. Agar guvohlik bersa, haligi odamga ozor yetishi mumkin. Shu mahalda nima qiladi desa, oyatga amal qiladi. Agar o'zingizlarni, yaqinlaringizlarni ziddiga bo'lsa ham haqiqatni aytib guvohlik beringlar dedi. Haqiqatni aytib guvohlik beriladi. Balki uni guvohligi bilan nariga jazolanishi mumkin, hatto qatl qilinishi mumkin. Lekin haqni aytadi. Shunga ozor yetib qolmasin deb turib, yolg'on gapirib bermaydi. Chunki guvohlik talab qilinganda haq bilan guvohlik beriladi. Endi birovga bitta musulmonga bitta ikkinchi yana boshqa bitta musulmon zulm qilayotgan bo'lsa, shu zulmi haqida qoziga shikoyat qilish yoki hokimga shikoyat qilish haqqiga ham ega. Tilimdan ozor berib qo'ysam musulmon bo'lmay qolaman deb indamasdan og'ziga talqon solib yurmaydi. Zulmdan shikoyat qiladi, uni kirdikorlarini ochib ko'rsatadi. Yana bitta narsa, birov tuhmat qilayotgan bo'lsa, shuni tuhmatchini, "Ey tuhmatchi, tilingni tiygin" deb uni tiyib qo'yishlikdan, "Qo'y endi tilimdan ozor berib qo'ymayin" deb to'xtab qolmaydi, tiyib qo'yadi. Chunki tuhmat boshqa musulmonlarda ham haqqiga kirish bo'lib, uni bilgan musulmon tili bilan tiyib qo'yish kerak bo'ladi o'z o'rnida. G'iybat qilayotganda ham bittasi g'iybat qilayotgan bo'lsa, Allohdan qo'rqqin, g'iybat qilmagin deb to'xtatib qo'yish ham til orqali. Lekin shu narigilarida ko'ngliga bir ozor berishi mumkin. Nariga ikkita musulmon yig'ilib olib g'iybat qilyapti. "Ya Allohdan qo'rqinglar endi, uyalinglar, qilmanglar" desangiz, haligi sizdan xafa bo'lganday bo'lib mo'ltirab qarab qoladi-da.
Mana shu holatda haligi g'iybat qilganlarga insofga chaqiriladi. Ularni g'iybatdan tiyib, kimnidir ko'zida ozor berganlarga emas. Shuni o'rtasini ajratishni bilsangiz yaxshi bo'ladi. Chunki tildan ozor berish deyotgani nohaqdan ozor berish. Agar haqqingiz bo'lgan o'rinda undan nimanidir talab qilsangiz yo uni nimadandir tiyib qo'ysangiz yoki uni joyini ko'rsatib qo'ysangiz qaysidir holatda, agar unga shariat sizga haq bergan bo'lsa, joiz, u til bilan ozor bergan hisoblanmaysiz unda. Nohaqdan faqat nafsingiz uchun kimgadir shunaqa qilib tilingiz bilan ozor bersangiz, demak musulmonlikka teskari bir ishni qilgan bo'lasiz, gunohkor bo'lasiz. Lekin u musulmon bo'lmay qoldi, kofir bo'lib qoldi degan gap emas. Hadisning ma'nosi uni kofirligini bildiradigan, uni kufrga chiqarish uchun takfir e'lon qilgan hadis emas bu hadis. Ya'ni musulmonni sifatlarga teskari bo'lgan, gunohkor qiladigan sifatlarliligini eslatyapti. Musulmon tilidan, qo'lidan boshqa musulmonga ozor bermaydi. Bersachi desa bersin, gunohkor bo'ladi. Haqqini qiyomatda o'tab beradi agar dunyoda shu haqqini ado qilib o'tmasa.